Rivojlangan mamlakatlar iqtisodiga nazar solsangiz, ularning aksariyati investitsiya uchun eshiklarni keng ochib qo'ygan. Sinovdan o'tgan eng samarali usullardan biri bu. O'zbekiston ham shunday qilmoqda. Mamlakatimizda xorijiy kapital ishtirokida faoliyat ko'rsatayotgan korxonalar sonining so'nggi 5 yillik qiyosiy ko'rsatkichlari e'tiboringiz markazda. Ayni paytda ularning soni 15800 bitta, 5 yil avval 7560 ta bo'lgan. O'sish 2.1 barobar. Xo'sh, joriy yilda mamlakatimizga asosan qaysi yo'nalishlarda investitsiyalar jalb qilinadi? Soha tahlili hamkasbim Durbek Rahmonov reportajida. BMT tahlillarga ko'ra jahonda xorijiy kapitalni jalb etish bo'yicha keskin raqobatga qaramasdan investitsiyalar oqimi pasaygan. Masalan, sarmoyalar aylanmasi 2020 yil 30-40% ga, 2021 yilda esa 5-10% ga qisqargan. Keyingi yillarda mamlakatimiz ham to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar hajmi, uning sifatini oshirish va qulay biznes muhitini yaratish borasida dunyo raqobatiga qo'shilmoqda. Mavjud geosiyosiy vaziyat, logistika sohasidagi muammolarning ortishi rejalarni o'zgartirib yuborgani ham bor gap. Amalga oshirilgan ishlar natijasida investitsiyalar hajmini yalpi ichki mahsulotning 30%dan oshirishga erishildi. O'tgan yilning o'zida esa 8 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar kirib kelgan va eksport 19 milliard dollarga yetgan. Joriy yilning 10-yanvar kuni prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishda sanoatni rivojlantirish hamda qo'shimcha zaxiralarni aniqlash masalalari bo'yicha 2023 yildagi muhim vazifalar belgilab berildi. Mamlakatimizda iqtisodiyotni faqat investitsiya va eksport oldinga tortishga alohida e'tibor qaratilib, joriy yil eksport hajmini 23 milliard dollardan oshirish belgilangan. Shuningdek, umumiy qiymati 8 milliard dollarlik 300 dan ziyod loyiha ishga tushirilishi va yana 40 ta yangi yirik loyiha boshlanishi ko'zda tutilgan. Bu borada investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligiga yirik tarmoqlarda natijadorlikni oshirish, o'sish nuqtalarini ishga solish yuklatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 2022 yilda qiymati 13.7 milliard dollarlik 12673 ta investitsion loyihalar ishga tushirildi va 301 mingga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Sarmoyalarni o'zlashtirish hududlar kesimida ham tahlil qilingan. O'tgan yildagi nisbatan yirik loyihalardan biri Jizzax shahridagi qandolat mahsulotlari ishlab chiqarish korxonasi. Mazkur obyektga yo'naltirilgan 13.9 million dollarlik investitsiya hisobiga yillik quvvat 12 ming tonna bo'ldi va 40 ga yaqin ish o'rinlari yaratildi. Farg'ona viloyatining Quvasoy shahrida ish boshlagan keramogranit plitalar ishlab chiqarish korxonasi ham samarali loyihalardan. 20 million dollarlik kapital evaziga bu yerda 220 ta ish o'rinlari yaratildi va yilligi 54 ming kvadrat metr eksportbop mahsulot ishlab chiqarishga erishildi. 2022 yilda ko'zga ko'ringan loyihalardan yana biri Yangiyo'l tumanidagi metal konstruksiyalar ishlab chiqarish korxonasidan amalga oshirildi. O'tgan yili ushbu korxonaga 20 million dollar investitsiya kiritilishi hisobiga yillik ishlab chiqarish hajmi 7000 tonnaga ortdi va bu yerda yangi yana 100 ta ish o'rinlari yaratildi. 2023 yilda ham bu yerda bir nechta investitsion loyihalar amalga oshirilishi rejalashtirilgan va ma'lum qilinishicha yil davomida 3 ta yangi sex ishga tushiriladi. O'tgan yilning oxirida dekabr oyida American Association Mechanical Engineers sertifikatini mashi bosinish qozonlari uchun olib, jahon bozoriga chiqishga muvaffaq bo'ldik. 2023 yili shu yangi seximiz ishga tushishi bilan bog'liq investitsiyamiz 5 million atrofida kutilmoqda. 2023 yilda quyosh panellar seximiz, rux bilan qoplash seximiz, yangi kengaytirilgan mashina bosinch qozonlar ishlab chiqarish sexlarimiz uchun 300 nafar yangi ish o'rni ochish rejalashtirilmoqda. Undan tashqari quyosh panellari ishlab chiqarish sexini ishga tushirmoq arafasidamiz. Bizani elektr energiyani asta-asta borib shu sexlarimizni boshqaruvdan boshlab, laboratoriyalardan boshlab quyosh energiyasiga o'tkazib borishni mo'ljallab turibmiz. Davlatimiz rahbarining Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasida 2023 yilda qariyb 30 milliard dollar sarmoya jalb qilinishi ta'kidlandi. Shundan 25 milliard dollar xususiy investitsiyalar bo'ladi. Shu bo'yicha sanoat uchun yangi imkoniyatlar va qo'shimcha moliyaviy resurslar berilishi ma'lum qilindi. Jumladan, bank normativlari qayta ko'rib chiqilib, tijorat banklarida korxonalarga kredit ajratish uchun qo'shimcha 55 trillion so'm resurslar ajratiladi. Bu bitta tumanda o'rtacha 20 million dollarlik investitsiyaga qo'shimcha manba degani. Joriy yil kimyo, avtomobil sozlik va qishloq xo'jaligi mashina sozligida ham katta-katta loyihalar ishga tushirilishi ko'zda tutilgan. Eng asosiy jihati faol investitsiyalarni jalb qilishda xususiylashtirish va davlat xususiy sheriklik imkoniyatlarini to'liq ishga solishga urg'u beriladi. 2023 yilda mamlakatimiz sanoat zonalari va yirik investitsiya loyihalari infratuzilmasi uchun 1.7 trillion so'm yo'naltirilishi belgilangan. Shuningdek, G'ijduvon va Qo'qon erkin iqtisodiy zonalari hududi kengaytiriladi. Qoraqalpog'iston va Qashqadaryoda Urgut erkin iqtisodiy zonasining filiallari tashkil
etladi. Namangan viloyatida esa to'liq quvvatda ishlayotgan va qo'shimcha bozori bor 52 ta korxonani kengaytirib, qo'shimcha 290 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarish mumkin. Kichik sanoat zonalarimiz soni bugun 72 ta bo'lgan bo'lsa, qariyb 56 ta kichik sanoat zonalarimiz to'la loyihalarimiz amalga oshirildi. Viloyatimizda jami ishlab chiqarilgan sanoat mahsulotlarini qariyb 15-20% aynan mana shu kichik sanoat zonalaridagi loyihalarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarga to'g'ri kelmoqda. 2023 yilga biz oldimizga juda katta marralarni reja qilib olganmiz. Yil yakuni bilan 21 trillion so'mdan ortiq sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarish va o'z navbatida bu 114%ga mana shu o'z ko'rsatkichlarini olib chiqishni o'z oldimizga maqsad qilib olganmiz. Darhaqiqat hududiy loyihalarni amalga oshirish bo'yicha aniq rejalar belgilangan. Bu borada tarmoqlar bo'yicha o'sish nuqtalarini aniqlash, sanoatda yangi yo'nalishlarni kashf etish bo'yicha ham ish olib borilmoqda. Ishga tushirilgan har bir obyekt bu ish o'rinlari, arzon mahsulot va eksport salohiyati degan. Jumladan Jizzax viloyatida qurilish materiallari, avtomobilsozlik, oziq-ovqat sanoati kabi yangi tarmoqlar paydo bo'ldi. Birgina qurilish materiallari bo'yicha 220 ta loyiha ishga tushirilib, viloyat sanoatida bu sohaning ulushi 20%dan oshdi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, 2023 yilda 453 million dollardan ortiq to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar jalb etiladi. Bu asosan bazalt va uni qayta ishlash, tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish hamda eksport yo'lga qo'yish, sement mahsulotlarini ishlab chiqarish bo'yicha ikkita zavodni tashkil etish, unga xorijiy investitsiyalarni jalb etgan holda ichki bozorni qurilish mahsulotlari bilan ta'minlash va mahsulot hajmini ko'paytirish bo'yicha tadbirlarni amalga oshiramiz. Bundan tashqari sanoat, qishloq xo'jaligi hamda xizmatlar sohasida 360 ta loyihani amalga oshirish tadbirlarini belgiladik. Natijada 7900 dan ziyod ish o'rinlarining yaratilishiga muhim zamin bo'lib xizmat qiladi. Rejaga muvofiq joriy yil yakuniga qadar respublikamiz sanoat zonalarida 1264 ta loyihani ishga tushirib, qo'shimcha 3 trillion so'mlik sanoat mahsuloti ishlab chiqariladi. Iqtisodiy rivojlanish orqada bo'lgan 4-chi va 5-chi toifadagi 60 ta tumanda 27 turdagi soliq imtiyozi, subsidiya va preferensiyalar berilishi belgilangan. Bir oy muddatda esa 60 ta tumandagi sanoat loyihalariga investitsiya jalb qilish bo'yicha yo'l xaritasini tasdiqlab, ijrosini boshlash ko'zda tutilgan. Ministerligimiz tomonidan tuzilgan ishchi topar a'zolari bilan birgalikda Qoraqalpog'iston Respublikasi aymog'ida sanoat tarafında жұмыс алып барылып отырған қарқыналардың іскерлігі мәнзілі үйреніп шығылып, тарауда алып барылып отырған жұмысларды елі де рауаздандыру, бар болған қуатлықлардан толық пайдаланылу мақсатында режелер белгіленіп, нәтижеде 2023 жыл жұмағына шекем, өткен жылларға салыстырғанда қосымша 1 триллиондан асылам санаат өнімлері істеп шығаруы күтілмекте. Жарай елді ішке түшіріледіген 68 та санаат лайқалары өз мұдатларды ішке түшіріш бойынша мәсулларын белгілеп алдық. Бұлардың ішке түшіріш нәтижесінде бізде 53.2 миллиард қосымша санаат ішлеп шығарыш қажымлары ашырышымыз мүмкін болады. Umuman olganda viloyatimizda bugungi kunda 10 mingga yaqin sanoat korxonalari bo'ladigan bo'lsa, ulardan 142 tasi yirik sanoat korxonalari, qolganlari o'rta va kichik sanoat korxonalariga kiradi. Xususan yirik sanoat loyihalarimizdan Chirchiq shahrida bugun qishloq xo'jalik texnikalarini ishlab chiqarish klasteri tashkil etilmoqda. Umumiy qiymati 53 million dollar bo'lgan mazkur loyihani 2023 yil joriy yil birinchi chorakda ishga tushirishimiz natijasida 1000 ta ish o'rni, yiliga demak 11 mingdan ziyod qishloq xo'jalik texnikalari ishlab chiqarish imkoniyatlari yaratiladi. Yana bir jihat borki, mamlakatimizda mulk va investitsiyaning himoyachisi faqat konstitutsiya, qonun va sud bo'lishi kerakligiga urg'u berilmoqda. Mavjud normalar takomillashtirilyapti. Bu borada xalqaro tijorat sudini O'zbekistonda tashkil qilish bo'yicha ham amaliy ishlar boshlangan. Xullas, sarmoyalar jalb etish bo'yicha raqobatbardoshlikni oshirish, sohaga doir ishlarni soddalashtirish bo'yicha kompleks harakatlar olib borilmoqda.